Yilning eng yaxshi axborot kutubxona mutaxassisi 2025 ko'rik tanlovining hududiy bosqichi bo'lib o'tdi. Viloyatimizning barcha shahar va tumanlaridan kelgan mutaxassislar to'rtta shart asosida o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi va noyabr oyida bo'lib o'tishi kutilayotgan respublika bosqichiga eng kuchlilar saralandi. Sharof Rashidov nomidagi Jizzax viloyat axborot kutubxona markazida bo'lib o'tgan Yilning eng yaxshi axborot kutubxona mutaxassisi 2025 ko'rik tanlovining ikkinchi bosqichi yuqori saviyada tashkil etildi. Ko'rik tanlovda 20 nafar mutaxassis to'rtta shart orqali sinovdan o'tkazildi. Birinchi shartda ishtirokchilardan kitoblarni interaktiv usullarda targ'ib qilish so'raldi. Shartni bajarish jarayonida ishtirokchilar o'zlari tanlagan adabiyotlarni ijodiy va interaktiv usullar yordamida ko'rsatib berdi. Ikkinchi shart esa bahrubayt. Qizg'in jarayonlar bilan kechgan bu shart ishtirokchilarning ijodiy bahs munozaralariga boy bo'lib o'tdi. Tadbir judayam ko'tarinki ruhda davom etyapti. Bu tadbirdan maqsad biz kutubxonachilarni yanayam bilimlarimizni oshirishga va sohamizga judayam katta e'tiborlar berilayotganini ko'rsatish maqsadida tashkil qilinmoqda. Man bu tadbirdan qatnashayotganim uchun judayam xursandman. Uchinchi shartda ishtirokchilardan kutubxonada amalga oshirilgan loyiha taqdimoti so'raldi. Unga ko'ra, ishtirokchilar o'z amaliy loyihalarini sodda, aniq va kreativ tarzda taqdim etishdi. To'rtinchi shart esa test sinovlari, kutubxonachilik sohasi, mantiqiy savollar va huquqiy savodxonlik bo'yicha 20 ta testga ishtirokchilar javob berish orqali o'z bilimlarini namoyon etishdi. Qiziqarli voqealar, jarayonlar kechyapti. Men ham o'zimni chiroyli bir buktreylerim bilan qatnashgandim. Albatta, hakamlar hay'atiga juda ham yoqdi. Biz mana shu kutubxonachilik sohasida ishlash davomida o'zimizni ko'rsatishimiz, mana shu ko'rik tanlovda qilgan ishlarimiz, loyihalarimiz, targ'ibotlarimizni ko'rsatib beramiz va ular baholashadi. Bu albatta kitobxonlar oldida o'zimizni yuksak vazifamiz, qilayotgan ishlarimizni rivojini ko'rsatishda bir yordamchi, ko'makchi debocha desak, mubolag'a bo'lmaydi. Yilning eng yaxshi axborot kutubxona mutaxassisi 2025 ko'rik tanlovining viloyat bosqichida to'rtta shart asosida bellashgan ishtirokchilarning ballari hisoblanib, uchinchi o'rinni Mirzacho'l tumanidan qatnashgan ishtirokchi egalladi. Ikkinchi o'rin Do'stlik tumani sharafini himoya qilgan ishtirokchiga nasib qildi. Birinchi o'rinni esa Jizzax viloyat axborot kutubxona markazining xodimi egalladi. Birinchi o'rin sohibi tanlovning uchinchi bosqichi, ya'ni respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Ma'lumot o'rnida, Yilning eng yaxshi axborot kutubxona mutaxassisi 2025 ko'rik tanlovining respublika bosqichi noyabr oyida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan.